quyidagi ma'lumot nuqtalarida har bir bolaning tushlik qutisida nechtadan hayvoncha shaklidagi pechenye borligi ko'rsatilgan ya'ni mana bu sonlar sonlarni o'sish tartibida joylashtiring va so'ngra savol so'ralibdi to'plamning kvartillararo diapazoni qanday biz avval mana shu sonlarni o'sish tartibida yozib olamiz demak eng kichik son mana shu sonlar to'plamida Eken, Bana to'rt ekan to'rtni yozamiz mana to'rt mana bu to'rt ketdi yana bitta bizda to'rt bor ana o'sha to'rtni ham yozamiz to'rtdan keyin besh keladi besh bu yerda yo'q olti bor ekan oltini yozamiz yetti mana yettini ham yozamiz so'ngra sakkiz va to'qqiz ular yo'q o'n mana o'nni yozamiz so'ngra 11. bir so'ngra o'n ikki o'n uch yo'q o'n to'rtni yozamiz mana va o'n beshni yozamiz bizda jami bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqizta son bor biz ularni o'sish tartibida yozib oldik to'plamning ya'ni mana shu sonlar ketma ketligining kvartillararo diapazoni qanday bu savolga javob topish uchun biz avval mana shu sonlar ketma ketligining medianasini topishimiz kerak bo'ladi sonlar to'plamida toq miqdorda son bor ya'ni to'qqizta shuning uchun uning medianasi o'rtadagi son hisoblanadi o'rtadagi son bu o'n demak bu mediana hisoblanadi endi kvartillar aro diapazonni topish uchun biz mana shu 10 ning har ikkala tarafida turgan 4 tadan sonlarning medianasini topishimiz kerak bo'ladi chap tarafda 4 ta son bor ularning medianasini qanday topamiz bu yerdagi mana bu to'rtta sonning medianasini topish uchun biz o'rtadagi ikkita sonni olamiz bu yerda juft miqdorda sonlar bo'lgani uchun o'rtadagi ikkitasini tanlab olamiz to'rt bilan olti va mana shu to'rt va oltining o'rtasidagi sonni topamiz ya'ni o'rta arifmetigini topamiz uning uchun to'rtga oltini qo'shib ikkiga bo'lishimiz kerak bo'ladi o'n 10 ning yarmi ya'ni 2 ga bo'lganimizda 5 chiqadi demak mana bu yerdagi medianamiz medianamiz 5 ga teng ekan endi mana bu 10 sonining o'ng tarafida joylashgan 4 ta sonlar ketma ketligining medianasini topamiz bu yerda ham sonlarning miqdori juft o'rtadagi ikkita sonning o'rta qiymatini topamiz ya'ni o'n ikki va o'n to'rtning o'rta qiymatini topishimiz kerak mana o'n ikki va o'n to'rtning o'rta qiymati qanday topamiz o'n ikkiga o'n to'rtni qo'shib turib ikkiga bo'lamiz ya'ni o'rtacha arifmetigini topamiz yigirma olti yigirma oltining yarmi ya'ni ikkiga bo'lganimizda yigirma oltini o'n uch chiqadi demak ikkinchi mana bu to'rtlikdagi ya'ni o'n sonining o'ng tarafidagi to'rtta sonning medianasi 13 ga teng ekan endi kvartillar aro diapazonni topishimiz uchun biz mana bu medianadan bu medianani ayirishimiz kerak ya'ni mana shu ikkita mediananing farqini topamiz biz xuddiki mana shu medianalarni topganimizda to'rtta bo'lakka bo'lgandek bo'lyapmiz umumiy sonlar ketma ketligini demak biz nima qilamiz hozir 13 dan 5 ni ayirib tashlaymiz va 8 ga teng bundan kelib chiqadiki mana shu sonlar ketma ketligining kvartillar aro diapazoni 8 ga teng ekan boshqa bir misolni ko'rib o'tamiz quyidagi nuqtali diagrammadagi ma'lumotlarning kvartillar aro diapazoni nechtadir qo'shiq shahzodaning har bir albomidan joy olgan qo'shiqlar demak bitta albomida yettita qo'shiq bor ekan ikkita albomida esa to'qqiztadan qo'shiq bor ekan uchta albomida o'ntadan bitta albomida o'n bitta ikkita albomida o'n ikkitadan va yana bitta albomida 14 to'rttadan qo'shiq bor ekan biz mana shu miqdorlarni yozib chiqamiz demak 1 7 yetti so'ngra ikkita 9 mana ketma ket 2 9 to'qqizni yozishimiz kerak 9 va 9. so'ngra uchta albomda o'ntadan qo'shiq bor uchta o'nni yozamiz so'ngra bitta o'n bir ikkita o'n ikki ya'ni ikkita albomda o'n ikkitadan qo'shiq bor va bitta albomda o'n to'rtta qo'shiq bor jami endi bu yerda nechta son qatnashyapti sanaymiz bir ikki uch to'rt besh 6, 7, 8, 9, 10 ta son qatnashyapti bu 10 ta sonning medianasini topishimiz kerak avval uning uchun o'rtadagi ikkita sonning o'rtacha arifmetigini hisoblaymiz sababi bu yerda sonlarning miqdori juft miqdorda ikkita 10 sonining o'rta 10 ning o'ziga teng demak mediana mediana bizda 10 ga teng endi nima qilamiz bu o'rtadagi mana bu ikkita o'nning o'rtasidagi hayoli chiziqni chizib olaman endi mana shu chiziqning o'ng tarafidagi ya'ni mediananing o'ng tarafidagi beshta sonning medianasini alohida topaman va mana shu chiziqning chap tarafidagi beshta sonning medianasini alohida topib olaman o'n o'n bir o'n ikki o'n ikki va o'n to'rt ya'ni o'ng tarafdan boshladim bu yerda beshta son bor bu beshta sonning o'rtasida o'n ikki turibdi demak mana shu o'n ikki o'ng tarafdagi beshta sonning medianasi hisoblanadi mana bunday yulduzcha qo'yib qo'yaman shu mediana ekanligini bildiradi va endi chap tarafdagi beshta sonning medianasi yetti to'qqiz to'qqiz o'n va o'n yana toq miqdordagi sonlar ya'ni beshta son ularning ham o'rtasini olamiz o'rtada to'qqiz joylashgan demak mana to'qqiz ham mediana endi har ikkala mana shu mediananing farqini topamiz shunda biz kvartillar aro diapazonni topgan bo'lamiz 12 dan, ya'ni mana bundan o'ng tarafdagi 5 ta sonning medianasidan chap tarafdagi 5 ta sonning medianasini ayirib tashlayman shunda 3 ga teng ekan demak javob quyidagi nuqtali diagrammadagi ma'lumotlarning kvartillar aro diapazoni 3 ta qo'shiq ekan mana 3